Bismillahir rohmanir rohim. Akalar, mana Qashqadaryo Shahrisabzda ochilgan sex Lisa va zinalar bor aka. Mana Zina, опалубка lar bor. Boshliqlari yasatadilar, оптом ga tarqatadi. Оптом ga tarqatadi. Hop, lisamiz aka. Eniga 2 metr. Eniga ham 2 metr. Bunaqasi 1 metr. Ikkita kashagi, bitta поддон i. Поддон ni akalar qaraymiz, akalar, поддон ni. Mana поддон i mana bunaqa holatga. Поддон i juda ham chiroyli yasalgan. Ikkita taxta berilib, tagidan anaqa berilgan profillardanda ikki tarafi mana trubaga kiradigan qilib yasalgan. Hech qachon chiqib ketmaydi, xudo xohlasa bu. Juda qalin temirlardan, uchlikmi, to'rtlikdan yasalgan. Endi bunisi aka nima edi bu? Bu zina опалубка miz. Bitta pog'onalik. 30 ga 15 standart. Zinani standarti. Xohlasa 1.10, 1 metr, 1.20 gacha qo'ysa bo'ladi. Bir tomoni qo'ymay devorga анкер ga ham olsa bo'ladi buni. Juda ham ishlashga. O'zgaruvchan, ha? O'zgaruvchan. Ha, mana регулировка qilinib, Buni bo'shatib, kalta o'zgartirib, kichkina qilsa bo'ladi. Kalta kichik qilib bemalol ishlatsa bo'ladi. A bu apparatimiz? Bu apparatimiz xudo xohlasa 0.30 kubali мешалка miz. Motorlari yangi, Xitoy motor. Mis отмотка limi? Mis отмотка li motor. Mis отмотка li, yaxshi. Hammasi konteyner mahsuloti. Ishlashlariga xudo xohlasa yengil ishlaydi. Шум i ham yo'q, ovozlari ham yo'q. A, bu apparatimiz qancha bo'lyapti misol uchun? Buni xudo xohlasa 4 million 600 ming so'm qilib beryapmiz buni. 4 million 600 ming 4 so'm. million 600 ming so'm. Ha, bu apparatingiz manilari шестерня li ekan. Шестерня li. Шестерня li ekan, qarang. Ha, bunisi qancha bo'lyapti? Endi bunisi apparat? Bunisini bu ruchkali varianti, xuddi motori bir xil, kubi bir xil. Faqat bu ruchkali varianti, u rullik varianti. Buni 4 million 200 ming so'm qilib beryapmiz. Ha, o'sha шестерня lari yo'q evaziga, toki xizmatlari yo'q evaziga bu arzonroq 4 million chiqyapti. 200 ming so'm. A buni боек imiz bor yoki боек Xudo ham? xohlasa bu suv bochka bu. Ha, suv bochka. Suv bochka. Aha. Bir tonnalik suv bochkani 200 ming so'm qilib beryapmiz. Bu yerga корыто larimiz bor. Loy-bayoy. Hozir bu ana shu 1 tonnalikmi? Ha, bu 1 tonnalik. Mana aka qaraymiz, akalar, ko'ringizda konteynerda yasalgan, juda chiroyli, juda sifatli yasalgan. Молодец, gap yo'q. Корыто, suv bochka, bu suv loylarga, nimalarga ishlatish, штукатурка ga, Ha. loy shuvo, gulkorlarga ishlatishga. Hani мешалка olishsa, bitta bundan olishsa, qorib bunga solishga корыто deydi. Shundan laboga tushadigani standarti. Keyin yana ichkariga nimalardir ko'rdik. Ularni ko'rsatasizmi? Ichkariga lisalarimiz bor, tayyorlari. Xudo xohlasa mana lisalarimiz va 120 talar tayyorlari bor. Mana поддон lari, kashaklari yangi holatga краска qilingan. Mana lisani ko'rsatsak, mana Xitoy фиксатор lik bo'ladi bu. Ha. Bu yoki Bular 1.7 стенка. 1.7 стенка. Mana bu yoki akalar qarasangizlar, mana bu narsa mix qo'yib qo'ymaysiz, o'ziga заводской turibdi, qarang. Чисто заводской lisani o'zinikida. Man endi ko'p tushunmayman, lekin ko'p joylarga ko'rgan vaqtda mix qadab qo'yadi, mix tushib ketadi. Bu unaqa emas. Краска lari ham adashmasam qimmat краска dan sepilgan. Mana bu yoki поддон i, oyoqdagi qo'yilayotgan поддон. Akalar ko'rasizlar mana. Juda zo'r, sifatli yasalgan. Yangi taxta bosilgan. Bu yoqida qayerdandir olib eski taxta bosilmagan. Zo'r, juda zo'r. Молодец, usta bu. A bu aravalarimiz qanchadan bo'lyapti? Aravalarni оптом ga 510 ming so'm qilib beryapmiz. Yangi краска langan. Yangi краска qilingan, haydashga juda qulay. Bular ham konteyner mahsulotimi? Bu ham konteyner mahsuloti. Balonlar, skuter balon 510 ming so'm оптом ga qilib beryapmiz. A, telefon raqamingizni aytasiz? Telefon raqam 95lik 220 73 33 raqamiga bemalol aloqaga chiqishaversin. Akalar, shu ko'rsatilgan raqamlarga chiqaraverasizlar, xudo xohlasa aka telefon qilasizlar. O'zi оптом narxda Qashqadaryo Shahrisabzga ochilgan. Ya'ni aravalarni hammasi yangi balon, yangi diskalari, hamma narsasi yangi. Краска dan o'zi чётко qilib chiqarib qo'yib tushibdi-da. Без краска ga ham qilsa bo'ladi-yu, lekin ko'rganga sal ko'z quvonmaydi, lekin bunga ko'zi quvonib, juda chiroyli ishlangan. Молодец, baraka topishsin, qarang.